Tashlang o'sha ustangizni. Qani? Voy usta, mumkinmi? Qani chaqiring ustani. Usta, voy usta. Ishonmayman. Qani ustani chaqiring. Ayolim gapi Assalomu bor ekan. alaykum. Kelinglar. Kecha mana mashinani siz tuzatdingizmi? Ha, men tuzatdim. Nima edi? Ha, tuzatgan bo'lsangiz, mana soch siznikimi? Soch? Ha, uzun soch siznikimi bu? Erim mashinasidan chiqdi. Singlim, mani sochim sizda nima qilyapti? Mani sochim yelkamga tushib turardi, uzun soch edi. Garovda yutqizib qo'ydim, oldirib tashladim singlim. Bu odam yalla guruhini o'rtog'i. Shunaqami? Xo'p, sizniki ekan bu soch. Mana pomadachi, pomada, mana pomada ham siznikimi? Pomada? Endi pomada Gapiring, siznikimi? Ha, ha, meniki. O quyoshda yuraman, labim yorilib qoladi-da, singlim. O'shanga bitta surtib qo'yaman. Yaxshi yumshoqqina bo'lib turadi-da. Sizniki bo'lsa suring buni. Suring. Nima qilib yuribdi mani erim mashinasida sizni pomadangiz? Surib oling. Surtish kerak? Surting, surting darrov. Suring, suring, suring. Surting. Ishonmayapsizmi? Menday halol odamga ishonmayapsizmi? Ishonmayapman, suring. Qarang singlim, xafa qilyapsiz lekin. Sursam suraveraman. Sizniki bo'lsa so'rasiz. Har doim qilib yurgan ishimiz. Ko'rdingizmi? Mana. Ana. Endi ishondingizmi? Mana, surdilar-yu, ishonmaysan? Uf, bo'pti. Amallab ishontirdinglar meni. Pomada surmay, ul. Ketdi, yuring, haydang mashinani. Hop, hop. Nima qilib turibsiz lallayib? Ey, ey, pul bermaysan. Haydang, yuring, ketdik. Nima turibsiz lallayib? Hamma meni xotinboz deydi. 10 bolaning aqli oz deydi. Mendan boshqa qaramaydimi?